Savol. Jannatdagi rayon eshigi va undan kimlar kirishi haqida ham gapirib bersangiz. Ro'zadorlarga xos bo'lgan alohida bir mukofot bor, bashorat bor, u ham bo'lsa, ro'zani tutgan insonlarni nafaqat jannatga kirishlari, balki jannatga rayon degan eshik orqali kirib borishlik imtiyozidir. Bu haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadiki, qala rasululloh sollallohu alayhi vasallam inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyanu yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamati la yadkhulu ma'ahum ahadun ghayruhum yuqalu ayna as-sa'imuna fayadkhuluna minhu fa idha dakhala akhiruhum ughliqa falam yadkhul minhu ahadun rawahu ash-shaykhani wan-nasa'iyyu. Sahl radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, jannatning bir eshigi bo'lib rayyon deb nomlanur. Qiyomat kuni ro'zadorlar undan kirurlar. Ulardan boshqa birortasi kirmas. Ro'zador qayerda deyilur. Ular undan kirurlar. Qachon ularning oxirgisi kirsa, u bekitilur. Undan boshqa hech kim kirmas, dedilar. Mana azizlar, demak ro'zadorlar uchun nihoyatda imtiyozlar ko'p, bashoratlar ko'p, mukofot, ajr, savoblar mo'l ko'l, lekin mana shularning ichida alohida yana ajralib turadigan mukofotlardan biri bu jannatga rayyon eshigi orqali kirish imtiyoziga ega bo'lishdir. E'tibor beradigan bo'lsak, ro'za tutmaganlardan birortasi shu eshik orqali jannatga kira olmas ekanlar. Boshqa eshiklardan jannatga kirishi mumkin. Ularni ham o'ziga yarasha amali bor, jannatga kirishlik imtiyozlari bor, lekin rayyon eshigi orqali kira olmaydilar, balki faqatgina Ramazon ro'zasini iymonan va ihtisoban, ya'ni iymon e'tiqod bilan ishongan holda, savobidan umidvor bo'lgan holda, xolis Alloh uchun ro'za tutganlargina mana shu eshikdan kirishlik imtiyoziga ega bo'lar ekan. Agar ta'bir joiz bo'lsa, men shunga quyidagi bir misolni keltirgan bo'lar edim. Tasavvur qiling, biror nozik joyga, aytaylik katta bir ilmiy anjuman bo'layotgan joy bo'lishi mumkin. Yoki mayli mana sportchilarimizni olaylik. Eng muhim e'tiborli bir futbol o'yini, ikki guruh o'rtasida o'yin bo'layotgan bo'lsa, mana shunga kirishlik uchun hamma chipta oladi. O'sha kirib qaysi o'rindiqda o'tirishligiga qarab turib chiptalarning narxi har xil qilib belgilanadi. Endi shunday odamlar bir necha qimmat mablag' evasiga chipta olib, zo'rg'a kirishlik imkoniyatiga ega bo'lgan yoki kirolmasdan qancha odam qolib ketgan bir ilmiy majlisga, eng mo'tabar maskan makonga yoki sportchilarimiz uchun o'sha stadionga, o'yingohga kiriladigan bo'lsa, ana shu joyga nafaqat oddiy kirish, chipta olib kirish, balki imtiyozli holatda alohida bir eshikdan kirib borish, alohida bir joylarni egallab o'tirishlik qanday zavq bag'ishlaydi. Albatta, buni hammamiz xohlaymiz. Nafaqat oddiy odamlar kirib borgan joydan, balki alohida eshikdan kirib borishlik, alohida hurmat, ehtirom bilan kirib borishlik, alohida kutib olishlar bilan kirib borishlik, bashoratlar bilan kirib borishlik va hokazo faxr bilan, iftixor bilan kirib borishlik bu boshqa narsa. Endi oddiygina dunyodagi mana shu joylardan bir joyga kirishlikni alohida eshik orqali bo'lishi shunchalik rohatbaxsh, huzurbaxsh ekan, tasavvur qiling, jannatga kirib borishni, kirib borganda ham rayyon eshigi orqali kirib borishni, hamma kirgan eshikdan emas, hamma bilan birga emas, balki alohida nido qilinib, ro'zadorlar bormi, ro'zadorlar kirsin, ro'zadorlar bu yoqqa kelsin degan nidolar ostida, shu nidoga javoban siz shu rayyon degan eshikdan jannatga kirib borsangiz, bu qanday baxt, bu qanday buyuk bir ne'mat. Alloh taolo mana shu ne'matga erishmoqligimiz uchun hamma imkoniyatlarni berib qo'ygan. Shu imkoniyatlardan unumli foydalanib, umrimizni har bir daqiqasini g'animat bilib, ushbu farz ibodatlarni ham mukammal holda ado etib oladigan bo'lsak, inshaalloh
xos eshikdan jannatga kirib borishi baxtiga sazovor bo'lamiz va Allohdan bu borada bizlarga o'zi muvaffaqiyat berishini, o'zi qo'llab-quvvatlashini so'rab iltijolar qilib qolamiz.